Aniq ayta olmayman, anchadan beri bunaqa Spark ko'rmagansizlar. Просто yorvoribdi. Elituning asoschisi Islom ukam kelgan. Esinglarda bo'lsa, Damasini qo'yib bergan edik sotuvga, lekin вообще yorib qo'yibsan, ukam. Nima qilgansan bunga? Endi o'zimiz tuning sohasida bo'lgandan keyin o'zimiz, короче, fakani peshdan qilib yuborganmiz bu mashinani. Gap yo'q. Ukam, lekin bilasan, bizani Zo'r narx kanali obunachilari uchun zo'r narx bo'lishi kerak. Sen aytgan narxdan ozgina o'tib berasan. Nima deding? Gap so'z yo'q. Aka, bu mashinani hali tayyor bo'lgan обзор ini o'zimizni profilga ham joylamaganmiz. Nechta okalar kelganda hali ulgurmadik xullas. Birinchi sizni kanalingizda chiqyapti, aka. Zo'r narx kanalida mashinani bitta ko'ringlar. Saloniga o'tirib, просто настроение ham ko'tarilib ketdi. Mana buni qaranglar, наворот larni просто бомбический qilyapti. Сиденье ni чехол ni yechib tashlab, полный перетяжка qilingan, темный синий da. Mana акупринт larni ko'ryapsizlarmi, o'rtoqlar? Необычный qilib qo'ygan, торпедка lari, потолок lari ham темный синий da. Xullas, o'tirsanglar kayfiyatni ko'tarib yuborar ekan. Mana bu Tracker 2 barri ham shunaqa аккуратный установка qilingan. Mana bu knopkalari полный xrom qilingan. 725 magnitofonlar, deflektorlar. Mana bu pultni bilgan biladi. O'z vaqtida 100 dollar sotilgan, o'rtoqlar. 205 rulni endi anatomический qilib просто yorib qo'yibdilar. Man nima deydi? Til ojizda, xullas, o'rtoqlar. Mashinaga o'tirsanglar, rostdan ham kayfiyatinglar ko'tariladi. Magic Car original dominanti ham установка qilingan. Saloniga o'tiribchi вообще maza qilardim. Mana bu karbon elementlari, подсветка larni aytmadim, Islom. Qolgan joylarni qisqacha o'zing tushuntir. Farani man o'zim aytmasam bo'lmaydi. Bu tayyor наличие da bo'ladigan fara emas, заказ asosida yasalgan fara. Bu fara, aka, biletlarni qo'yib, eng anavi full versiyasi. Diskani qarang, aka, diskada yumshoq yurish uchun ходовой ga серьезный summa kirib ketgan, aka. Bemalol ayta olaman. Yumshoq xullas. Ha, man katta mashina, aka. Solishtirib ko'raveramiz любой 13 Spark bilan. Diska balon, 15 diska balon Spark yuradiganlar bilan shundoq solishtirib ko'raman, aka. Archa balonlari ham hali holat yangi bo'lib turgan ekan. Mana bu karbon elementlariga alohida e'tibor bergan. Xullas, mashinagacha did bilan qaralgan mashina bilinadi, o'rtoqlar. Шумка lari ham bo'lgan, buni полный. Bo'lgan, aka. Gap yo'q. Islom ukam, вкус imiz bir xil ekan. Original Dominant 908 Magicardan taqib qo'yibdi. Inspektor Star Air ishlatar ekansan. Nima sabab, ukam? Aka, o'zimiz radar sotgandan keyin hammasini ishlatib ko'rganman. Oxiri inspektorda qotdim. Ortiqcha gap kerak emas. Bilgan bilyapti mani, o'rtoqlar. Inspektor Split Air. Sizlarga aytgan kecha yangi radar detektorimiz kirib keldi, o'rtoqlar. 2025-yil ishlab chiqarilgan. Hali buni analogida konkurenti yo'q desam ham adashmagan bo'laman. Ilini tranzistorlari hammasi Koreyada ishlab chiqarilgan va bundan keyingi chiqayotganlari hammasi ikkita ilini modul bilan chiqyapti. Xullas, konkurenti yo'q. Mashinani yillari, данные larni bitta ayt. 2021-yil, avtomat, 128 ming masofani bosib o'tgan mashinamiz top-toza. Краска lari toza. Toza, aka. Xo'p, eng qiziq joyi narxiga keldim. Tuningimga 2,5 ming, 3 ming atrofida ketgan tashqi va ichki ko'rinishlariga. Narxini necha pul qilib berasan? Qo'lingni ber. Aka, 10 mingga bermaganman bu mashinani. Zo'r narx obunachilariga 908 bo'lsa berib yuboraman. 908 sal 100 dollar, 907 qilib ber obunachilar uchun. Nima deding? Gap yo'q. Sizni ashaddiy muxlislaringizga 907 bo'lsa 907. 9700. Telefon nomerini pastga yozib qoldiramiz. Bemalol telefon qilib baraka qilishinglar mumkin. Zo'r narx kanaliga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Salomat bo'linglar.